Assalomu alaykum. Bugun 18-dekabr 2021 yil. Mana eski yubileyni savdo markazining joyi. Mana Sharq kinoteatri. Bu yerga zarar yetgan. Bir joyini ko'ramiz. Nima vaziyat? Mana bu MTS, ya'ni mobil us aloqa operator kompaniyasining filiali. Mana bu Sharq kinoteatrining orqa qismi, mana tomlari ancha zarar ko'rgan. Mana hokimiyat binosi, mana qaytadan remont bo'lyapti, ko'p zarar ko'rmagan bino. Bu yerga tuproq to'kishyapti. Mana ko'rib turibsiz, tuproq. Mana kattagina joy ochiq qolgan. Tuproq ko'rinishidan bog' qilinadiganga o'xshaydi. Bu ham bir taxmin. Mana bu zarar ko'rgan uylarni qaytadan qilib berilyapti, mana beton quyilgan. Mana bu tarafdagi uylarni mana tomlarini boshqatdan yopib berishdi. Mana shkaturka qilib remont qilib berishgan. Hali bu yillar endi boshlangan remontlari. Bular shunday turibdi hozircha. Mana Asr kafesi. Mana shunday, mana shu turgan joyimizda Indenim, ya'ni sobiq yubileyni savdo markazi joylashgan edi. Endi mana keng maydon. Mana portlashdan keyin buzildi va mana qolgani shu. Mana ozgina betoni qopdi fundament. Hali bular ham olib tashlanadi. Tuproq to'kib kelinyapti. Bir boshdan.